Siz ham keling. Sizni dadangiz bormi? Bor. Sizni-chi, dadangiz bormi? Yo'l olamdan o'tganlar. Qanday baxtlisiz. Ukajon, qayg'urmang. Meni ham dadam bor edi. Endi yo'q. Siznikidek olamdan o'tib ketdi. Yigit kishi dadasi o'tib ketib qolsa, katta kishi bo'lib qolar ekan. Hayronamiz farzandlar budam. Bu dunyoni tark etdi dadam. Dadangizni quching. Bag'ringizga bosing, qo'yib yubormang. Bu dunyoda dadasi borlar. Tez-tez boring, kuttirib bormang. Chaqirganda labbay deb boring, kuttirib bormang. Bu dunyoda dadasi borlar. Dadalar ko'p dardni ichga yutib, o'tirarkan farzandin kutib, farzand ba'zan ketar unutib, yo'q yumushning etagin tutib. Lekin ota-ona o'tib ketgach, uning do'st yorlaridan xabar olib tursangiz, ota-onaning ruhi shod bo'lar ekan. Yaqinda dadamni bir og'aynisini o'g'lini to'yini o'tkazgani bordim. Dadamni ziyorat qilish uchun qabristonga chiqdim. Xoh ishoning, xoh ishonmang. Yonimga ruh kapalak kelib qo'ndi. Katta kapalak. Ruh shod bo'lgani shu bo'lsa kerak edi. Ziyorat qilib bo'lib qaytib qishloqqa tushdim. Va onam ekkan gullarni ichida suratga tushmoqchi bo'ldim, chunki dadam har safar onam gul ekkanlarida qo'lingni bir ko'rsattirdilar. Dadam onam qo'liga qarab, "Voy, qo'ylaringdan aylanay" derdilar. Endi suratga tushmoqchi bo'lib gulzorni ichiga kirsam, qarang, o'sha qabristondagi ruh kapalak kelib onam ekkan gulga qo'nib turibdi. Bu to'qima gap emas, bo'lgan voqea. Bo'lmasa yonida kelinimiz ekkan gul ham turibdi. Haligi kapalakka dada deb murojaat qildim. Gaplarim tugamaguncha kapalak uchib ketmadi. Gaplarim tugagach, kapalak uchib ketgach suratkashga qarasam menga qo'shilib yig'layapti. O'sha kuni yana she'r yozdim. O'taverar to'xtamay zamon, o'taverar to'xtamay zamon, hazillarini sog'insam yomon, ko'nglim so'rab kep turar hamon, kapalakka aylangan dadam. Shamol bo'lib yuzim silaydi, barchamizga sog'liq tilaydi. Dadam bo'lib qaytib kelmaydi, kapalakka aylangan dadam. Dadalar ko'p dardga ko'narkan, sen yashna deb o'zi so'narkan, onang ekkan gulga qo'narkan, kapalakka aylansa dadang. O'sha tunda samoga uchdim. Tongda onam bag'rimga quchdim. Dadam bilan suratga tushdim. Kapalakka aylangan dadam. Siz dadammi desam men unga, kapalak jim boqardi kunga. Sado bering, sado bering menday dil.